السلام عليكم. كوني مهم واقع حادثه نر تسلط بلان افير لخدود انفرماسيون دستورو استوديو ده من جامش خوشك بارف پریزیدنت شفکت مرزیایف محله‌لر آبادلیگینی ta'minlash bo'yicha takliflar taqdimoti bilan tanishdi. Unga ko'ra, servis kompaniyalar avval tajriba tariqasida 208 ta mahallada tashkil etilishi belgilandi. Ushbu tajribani keyinchalik barcha mahallalarda joriy qilish taklifi bildirildi. Dastlabki reportajimiz hozir shu haqda. Bugungi kunda yurtimizda 10 mingga yaqin mahalla bor. Shundan qariyb 3 mingtasi ko'p qavatli uylardan iborat bo'lib, ularga 820 bitta boshqaruv servis kompaniyasi xizmat ko'rsatmoqda. Hovli uylar joylashgan 6400 dan ziyod mahallada esa obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlari asosan hashar bilan qilinadi. Shu bois bunday joylarda mahalla servis kompaniyasi tashkil qilish taklif etilmoqda. Unga ko'ra, bu tashkilotlar mahallalarni obodonlashtirish bilan shug'ullanadi. Ko'chalar va ariqlar tozaligini ta'minlaydi, ko'chatlar ekib, parvarishlaydi. Shartnoma asosida kommunal tarmoqlarni ta'mirlash, chiqindilarni saralash va tashish xizmatlarini ham ko'rsatadi. Eng asosiysi mahallalarimizda faiz bo'lishi uchun, ko'chalari obod bo'lishi uchun, aholimizga o'sha tozalikni yetkazish uchun bu servis kompaniyalar bu ishlarni amalga oshirishi belgilandi. Mahalla qo'mitasi bilan birgalikda bitta mahalla raisi, mahalla raisini obodonlashtirish bo'yicha mas'ul bir odami servis kompaniya bilan ko'prik vazifasi bajarib, birgalikda ish tashkil qilishadi. Aholimizni yakka tartibdagi uylarni ham kuz-qishga tayyorlash bo'yicha yordam beradi. Servis kompaniyalari xizmatlarga to'lovlar qilish uchun mahalla fuqarolar yig'inlariga har oyda 20 million so'mdan mablag' ajratiladi. Shuningdek, ular aholiga 20 dan ziyod ijtimoiy pulli xizmatlar ko'rsatish ham mumkin bo'ladi. Aynidam kunning ayrim muhim yangiliklari bilan hudud dajesta tanishing. 2024-2025 o'quv yili uchun qabul jarayonlari yakunlandi. Abituriyentlar soni esa oxirgi 6 yilda eng kam miqdorni tashkil etmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, bu yil 894279 nafar abituriyent ro'yxatdan o'tgan va o'tgan yili ushbu ko'rsatkich 1,018,007 nafarni tashkil etgan edi. Statistika agentligi ma'lumotlariga ko'ra, 2024-yilning yanvar-may oylarida 2,8 million nafar chet el fuqarolari turistik maqsadlarda O'zbekiston Respublikasiga tashrif buyurgan. Bu ko'rsatkich o'tgan yilning mos davri bilan solishtirganda 248,2 million nafarga yoki 9,6%ga oshgan. Samarqandda 7 yoshli qizaloq 5 va 2 yoshli ukalari bilan skuterda sayrga chiqdi. Qizaloq yo'l patrul xizmati xodimi bilan suhbatda unga transport boshqaruvini berishni istamagan. Xodimlar bolalarning onasini qizaloq to'xtatilgan joyga chaqirtirgan va ularni o'z uylariga yetkazgan. Ayolga bolalarni qarovsiz qoldirmaslik haqida tushuntirish berilgan. Toshkent shahrida jinoyatchilikka qarshi kurash sohasida xalqaro hamkorlik masalalarini rivojlantirish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri Po'lat Bobojonovning Rossiya Ichki ishlar vaziri Vladimir Kolkolsov bilan uchrashuvi bo'lib o'tdi. Hozir shu haqda. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri general-leytenant Po'lat Bobojonovning Rossiya Federatsiyasi Ichki ishlar vaziri politsiya generali Vladimir Kolkolsov bilan bo'lib o'tgan rasmiy uchrashuvda taraflar uchun muhim bo'lgan masalalar keng muhokama qilindi. Jumladan Rossiya hududida bo'lib turgan O'zbekiston fuqarolarining huquq va erkinliklarini ta'minlash, ular orasida huquqbuzarliklarni oldini olish va noqonuniy migratsiya holatlariga barham berish, jinoyatchilik, shu jumladan kiber jinoyatlar, firibgarlik, korrupsiya, odam savdosi, giyohvand moddalarning noqonuniy aylanishi hamda boshqa turdagi transmilliy uyushgan jinoyatlarga qarshi kurashish, shuningdek qidiruvdagi shaxslarni ushlashda soha xizmatlarining hamkorligiga e'tibor qaratildi. Uchrashuv so'ngida ikki rahbar kun tartibidagi masalalar bo'yicha bajarish lozim bo'lgan amaliy tadbirlar hamda istiqbolli vazifalar belgilangan bayonnomani imzoladilar. Tashrif jarayonida rossiyalik hamkorlar Ichki ishlar vazirligi, Jamoat xavfsizligi departamentining muvofiqlashtirish va monitoring qilish markazi faoliyati bilan tanishdi. Ta'kidlanishicha, markaz jamoat xavfsizligi jarayonlarini qamrab olgan yagona axborot makoni hisoblanib, hududlardagi vaziyat va xodimlarning ish harakati raqamli texnologiyalar orqali tahlil qilib boriladi. Jarayonda xorijiy mehmonlarga mamlakatimiz ichki ishlar organlari tomonidan sohada qo'llanilayotgan transport vositalari, maxsus texnika hamda zamonaviy vosita va aslahalar namoyish etildi. Mazkur tadbir ishchanlik va konstruktiv ruhda, do'stlik, o'zaro ishonch muhitida o'tgani, sohalar o'rtasidagi har tomonlama hamkorlikni yanada mustahkamlashda muhim ahamiyat kasb etadi. Mamlakatimizda 27-iyun matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlari kuni munosabati bilan O'zbekiston Milliy media birlashmasi tomonidan ommaviy axborot vositalari haftaligi o'tkazilmoqda.
Bugun haftalik doirasida nodavlat teleradio kanallarda milliy media mahsulot yaratish tushuncha, muammo va istiqbol mavzusida xalqaro anjuman boshlandi. Hozir shu haqda. Axborotlarning ko'pligi va tezkorligi media olami vakillaridan yanada mas'uliyatli, bilimli va kreativ bo'lishni talab etadi. Tashkil etilgan konferensiyada Milliy media birlashmasi raisi Sherzodxon Qudratxo'ja hozirda ommaviy axborot vositalari oldida turgan eng muhim 3 ta muammoga to'xtalib o'tdi. Birinchisi bu bugun yolg'on xabar va dezinformatsiyani tarqalishi, ikkinchisi sun'iy intellektni rivojlanishi, juda rivojlanib ketyapti. Biz hali oxirigacha nima bo'lishini o'ylaganimiz yo'q. Va uchinchisi axborotning o'ta to'yinganligi, ya'ni o'ta ko'pligi. Shuning uchun men o'ylaymanki, bugun o'sha o'ta axborotning ko'pligi, yolg'on xabarni auditoriyada ko'payib ketayotgani, dezinformatsiya ko'payotgan sharoitda bizni mana bugun bizning bayramimiz, jurnalistlarning asosiy vazifasi tomoshabinlarga, mushtariylarga, muxlislarga axborotni to'liq yetkazib berish. Milliy media mahsulotlarini tomoshabinlarga taqdim etish ham hozirda juda muhim. Bu borada birlashma tomonidan istiqbolli loyihalar ilgari surilmoqda. Biroq bular yetarli emas deb ta'kidlandi tadbirda. Xo'sh, Milliy media birlashmasiga a'zo telekanallarda milliy kontentlarni rivojlantirish borasida qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Telekanalimizda yoshlar uchun arnalgan, masalan, Асалем жасылар, мысалы жұлдызды хит парад, жасылар өмірі, жасылар лайф деп айтылады. Солар ақында жартып атқан болсақ, және де инсаниылық, құрмет сезімі, мысалы шаңарақтағы қадыриятлар ақында біздерде телевидениемізді менің махаллем, бақытым сіздер көрсетулері, мысалы сіз сүйген қосқылар тарихы солардың халқымызға, әсіресе жасыларымызға, мүлли қадыратларымыз, шаңырағымыздағы бір-бірінің құрмет ету, перзенттің ата-анаға деген құрметі, ата-ананың перзенттеріне деген өз ізеті, олардың тәрбиесі, Su haqqında usunda kontentler tayyorlab boramiz. Ommaviy axborot vositalari haftaligi shu tariqa start oldi. Tafsilotlar bilan navbatdagi dasturlarimiz orqali tanishtirib boramiz. Muhiddin Ergashev, Dilshod Soatov, Hudud informatsion dasturi uchun. Shu kunlarda Favqulodda vaziyatlar vazirligida xizmat qiluvchi yoshlar uchun qutqaruvchi yoshlar forumi o'tkazilmoqda. Qoraqalpog'iston Respublikasi mezbonlik qilayotgan forumning ilk kuni tafsilotlari haqida muxbirimiz Aydan Allambergenova tanishtiradi. O'zbekiston Respublikasining turli hududlari bo'ylab Favqulodda vaziyatlar vazirligi tarkibidagi 22 ta obyektdan tashrif buyurgan mehmonlar eng avvalo Berdoq nomidagi Qoraqalpoq davlat universitetida tantanali kutib olindi. Manzilda mehmonlar uchun milliy kiyim va buyumlar ko'rgazmalari ham tashkil etilgan bo'lib, bunday ko'rgazmalar mehmonlarga Qoraqalpoq madaniyatining namoyishi bo'ldi. Yoshlar forumiga juda katta vazirligimiz tomonidan tayyorgarliklar ko'rildi. Yoshlarimiz juda ham tashabbuskorlik bilan ishtirok etmoqda, o'zlarining innovatsion loyihalari g'oyalari bilan shuningdek yosh qutqaruvchilarimizning harbiy xizmatchi va xizmatchi xodima qizlarimizning sport yo'nalishida, madaniyat yo'nalishlarida erishilayotgan yutuqlari e'tirof etildi. Kunning ikkinchi yarmida ishtirokchilar uchun zakovat intellektual turniri tashkil etilib, unda jamoalar o'z salohiyatlarini namoyon etdilar. Bu forumni o'tkazishdan asosiy maqsad vazirlik tizimidagi faol yoshlar, ya'ni sport sohasida ma'lum bir yutuqqa erishgan, ixtirolar qilgan hamda o'z tengdoshlariga o'rnak bo'lib kelayotgan yoshlarni har tomonlama bir-biri bilan fikr almashish asosiy maqsad hisoblanadi hamda bir-biridan o'rnak olgan holda yangi marralarni o'z oldiga maqsad qilib qo'yish asosiy ko'zlangan ish bundan. 2 kun davom etuvchi forum doirasida mehmonlar uchun Mo'ynoq tumanining e'tiborga sazovor manzillariga sayohatlar tashkil etish rejalashtirilgan. Respublika huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan noqonuniy muomaladan musodara qilingan 2 tonnadan ortiq giyohvandlik vositalari yo'q qilindi. 26-iyun giyohvandlikka qarshi kurash xalqaro kuni munosabati bilan tashkil etilgan tadbir tafsilotlari muxbirimiz lavhasida. Birlashgan Millatlar Tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, so'nggi 10 yil ichida giyohvand moddalarni iste'mol qiluvchilar soni 23% ga oshib, 240 million kishiga yetgan. Tashkil etilgan tadbirda ham giyohvandlikka qarshi kurashishda xalqaro hamkorlik muhim ekani ta'kidlandi. Mintaqamizda va dunyoda xavfsizlik va barqarorlikni ta'minlash maqsadida umumiy manfaatlarni ilgari surish uchun biz giyohvandlikka qarshi kurashish sohasida xalqaro hamkorlikni yanada kengaytirish tarafdorimiz. Ishonchim komilki, bu boradagi birgalikdagi sa'y-harakatlar mustahkam tinchlik va do'stlik, farovonlik hamda totuvlikka erishishga ko'maklashadi.
Tadbir doirasida Davlat xavfsizlik xizmati tashabbusi bilan 2 tonnadan ortiq giyohvandlik vositalari yo'q qilindi. Ushbu holatlarni oldini olish maqsadida respublikada giyohvandlik vositalari, psixotrop va kuchli ta'sir qiluvchi moddalarning noqonuniy muomalasi bilan bog'liq kriminogen vaziyatni sog'lomlashtirish va bu borada qonunchilikni takomillashtirish bo'yicha choralar ko'rilmoqda. Giyohvandlik vositalarining noqonuniy aylanmasiga qarshi kurashda kinologiya xizmatining alohida o'rni bor. Bugungi kunda poytaxtimizda mintaqada yagona bo'lgan Jahon bosqini tashkilotini mintaqaviy maqomiga ega bo'lgan Milliy kinologiya markazi faoliyat yuritmoqda. Mana shu markazda nafaqat bosqin organlari uchun, balki respublikamizdagi boshqa huquq muhofaza qiluvchi idoralar uchun ham giyohvandlik vositalarini izlab topishga mo'ljallangan xizmat itlari yetishtiriladi va tayyorlanmoqda. Eslatib o'tamiz, 4-iyun kuni Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasida O'zbekiston tashabbusi bilan ilgari surilgan Markaziy Osiyo davlatlarining giyohvandlik bilan bog'liq muammolarini samarali hal qilish va bartaraf etishda yagona front bo'lib hamkorlik qilishga tayyorligi to'g'risidagi rezolyutsiyasini bir ovozdan qabul qilinganligi ham mamlakatimizda giyohvandlik va narko jinoyatlarga qarshi kurashish bo'yicha samarali ishlar olib borilayotganidan darak beradi. Bugun yurtimiz dehqonlari yetishtirayotgan meva va sabzavotlar ichki bozordan ortib dunyoning turli davlatlariga eksport qilinmoqda. Qayd etish kerak, qishloq xo'jaligi mahsulotlarining hech biri shunchaki chiqarib yuborilmaydi. Ular o'simliklar karantini va himoyasi agentligi tomonidan nazoratdan o'tkaziladi. Ommaviy axborot vositalari vakillari uchun ushbu manzilga press-tur tashkil etildi. Jarayonlar haqida muxbirimiz so'z yuritadi. Press-tur boshlanishida dastlab markaziy eksport shtabida bo'ldik va jarayonlarni kuzatdik. Shtabda faoliyat yuritayotgan xodimlar onlayn tarzda jahon bozoridagi talabgorlarning xohishidan kelib chiqib, eksportyorlar yetishtirayotgan mahsulotlar hajmini aniqlashga harakat qiladi. Ahamiyatlisi bu yerda yaqin 20 kunda pishib yetiladigan eksportbop mahsulotlarning ham xaridorlarini aniqlash mumkin. Mahsulot qishloqcha mahsulotlarining tan narxlari, minimal va maksimal narxlari, foto atchotlar, ya'ni rasmlar qanaqa holatda saqlanyapti, sotilyapti, saqlanyapti va qaysi mahsulot hozirgi kunda global, ya'ni ularga ehtiyoj juda katta bo'lgan mahsulotlarni ulardan olamiz, ilchixonalardan. Shu mahsulotlar ma'lumotlarimizni o'zimiz viloyatimizdagi barcha tadbirkorlarga yetkazib beramiz. Mamlakatimizda yetishtirilayotgan qishloq xo'jaligi mahsulotlarini jahon bozoriga eksport qilishda va xorijdan O'zbekistonga mahsulotlarni import qilishda ularning barchasi ikkilamchi mana shunday fitosanitar nazoratidan o'tkaziladi. Shuningdek, mutaxassis jarayonda import va eksport qilinayotgan mahsulotlarda kuzatilgan ayrim holatlar haqida gapirdi. Import jarayonida bug'doyda begona o'tlar aniqlandi va uni elevator, maxsus elevatordan o'tkazib, shu begona o'tlardan xoli qilinib, kurashini ko'rdik. Eksport jarayonida 2 fura karam mahsulotimiz markirovkalangan holati aniqlanib, buni 100% boshqatdan tushirib, 100% markirovkalab yana eksportga yo'naltirdik. Anglash kerakki, bozorlarimiz rastalarini to'ldirayotgan hech bir qishloq xo'jaligi mahsuloti shunchaki rastaga qo'yilmaydi. Buning uchun ham alohida nazorat va sinovdan o'tkaziladi. Bu mas'uliyat esa bugun o'simliklar karantini va himoyasi agentligi zimmasida turibdi. Bank Moliya Akademiyasi biznes va moliya yo'nalishlarida mutaxassislar tayyorlash maqsadida Rossiya Federatsiyasi Oliy iqtisodiyot maktabi bilan hamkorlikni boshladi. Kuni kecha poytaxtimizda mazkur hamkorlik doirasida qator shartnomalar imzolandi. Hozir shu haqda. Bank Moliya Akademiyasi dunyoning yetakchi oliy o'quv yurtlari va moliyaviy tashkilotlari bilan samarali hamkorlik qilib kelmoqda. Navbatdagi hamkorlik Rossiya Federatsiyasi Oliy iqtisodiyot maktabi bilan yo'lga qo'yildi. Bank Moliya Akademiyasida joriy yilning 24-iyun kuni qo'shma ta'lim dasturini tashkil etish bo'yicha rasmiy shartnomani imzolash hamda ramziy ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Shuningdek, ikki tomonlama hamkorlikda qo'shma tarmoq ta'lim dasturlarini ishlab chiqish va amaliyotga tatbiq etish, shu jumladan talabalar va o'qituvchilarning o'zaro tajriba almashishi, birgalikda ilmiy tadqiqotlar olib borish va ilmiy nashrlar chop etish bo'yicha kelishuvlarga erishildi. Qo'shma ta'lim dasturida bank moliya tizimi xodimlarini va liderlarini yetkazib berishni asosiy maqsad qilib qo'ygan. Ta'lim dasturi 2 yillik bo'lib, buning demak 3 ta semestri Bank Moliya Akademiyasida, 1 semestri esa Rossiyaning Oliy iqtisodiyot maktabida amalga oshiriladi. Akademiyada sohaga tegishli nazariy va amaliy bilimlarni taqdim etishga hamda ushbu ko'nikmalarni rivojlantirishga qaratilgan makroiqtisodiyot, moliyaviy modellashtirish, investitsiya loyihalari va dasturlarni tahlil qilish kabi jami 11 ta yo'nalishda ta'lim beriladi. Ushbu hamkorlik qo'shma ta'lim dasturi turli mamlakatlar talabalari o'rtasida ishbilarmonlik muhitini rivojlantirish hamda o'zaro xilma-xil madaniy muhit to'g'risida tasavvurni kengaytirishga imkoniyat yaratadi. Bizda muhim e'lon.
27-30 iyun kunlari Toshkent fotosuratlar uyida Yoshlar ishlari agentligi tomonidan Mehrli qo'llar fondi hamkorligida shuningdek bir qator tashkilotlar bilan birgalikda orzu ko'rgazma auksioni tashkil etiladi. Unda ko'zi ojiz bolalar taassurotlar va sunniy intellekt asosida yaratilgan asarlar namoyish etiladi. Ushbu suratlar Sharm studiya rassomlar tomonidan qog'ozga tushirilgan. Ma'lumot uchun xayriya ko'rgazmasida sotilgan ijodiy ishlardan tushgan mablag'lar ko'zi ojiz bolalarning ko'rish qobiliyatini tiklash uchun operatsiyalarga yo'naltiriladi. Xayriya ko'rgazmasida xalqaro tashkilotlarning O'zbekistondagi vakillari, xorijiy davlat elchilari, tadbirkorlar, jamoat faollari, blogerlar ishtirok etishi kutilmoqda. Ushbu xayrli tashabbusga siz ham qo'shiling va bolalarning dunyoni o'z ko'zlari bilan ko'rish orzusini qo'llab-quvvatlang. Qani marhamat. Bu sizga yetkazmoqchi bo'lgan so'nggi xabar va yangiliklar edi. Sizlar bilan ertaga soat 12:00 ga qadar ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.